Navbatdagi avtomobilimizni olib qo'yganmiz. Cobalt avtomat korobka. Bunga ham qilinadigan ishlar cruise control, avtozapusk, multimedia funksiyalarini qo'shib monitorlarga ishlatib beradigan qilib beramiz. Oxirida ishlash natijalarini ko'rsatib o'tamiz. Avtomobilimizni ishga tushirib oldik, xudo xolasa. Ishlarini tugatib bo'ldik, hozir zavod bo'lib turgan holatida. Ve ayet utkem de bunge cruise control, avto zapusk, multimedia narsalarını işletip birdik. İnşallah hammasi işler bitti. O birinci etap kondisionerlardan boşup tekshirib olsak. Kondisionerlar işlepti. Abagrif işlepti. Şimdi merdan multimedyalarını tekshirib ko'ramiz. Multimedyalar ham ishlayapti, qonni. Muzikalarni o'tkazadigan knopkalargacha qo'yib berganmiz, telefonni ko'taradigan knopkalargacha bor. Xullas, mana shu rulni qo'yib, okkillilar o'limizga o'zlarining rullariga aktivatsiya qilib berdik multimedyalarini. Ha, bu yerda mana cruise control'ı OK'ye unnattık. Cruise control'ları yani işlepti. Avtozapusk funksiyasını hem oku bir gəmiz. Avtozapusk funksiyasını işlet kursa tanız hozu. Hoşumuz zavut buldu. Gaz gəmut gitti uzu. Motorda programmalarga teginilmadi. O'zining standart programma gazga programma qildirgan ekanlar. Programmalarga to'g'rilab, o'zining programmalarga to'g'rilab ishlatib berdik. Hech qanday o'zgartirish kiritilmadi joylariga. Hop, endi buni tekshirib ko'ramiz, xato bo'lsa. Mana inshaalloh ishlarimiz tugatib, sizlar bilan birgalikda test jarayonlarini ko'rsatyapman. O kuruzlu indikatörü bana uç halatı da OK knopkasını bozuş halatı da işlepti bana. Ok indikatör yondu. Ok indikatör yongendaki motion tizliği 40 tizliğden hoşgendaki iten işledi bunu bilasla. O 40 tizliğe borgendaki strelge paske karat koyasla uzmana ok indikatörümüz sıraz yaşil indikatör buldu. Undan tashqari hozir ko'pchilik mana maydafonda o'rniga Android qo'yishyapti. Displeyni hozir nolga ketadiganda displeyni boshqarish sal novroq bo'lganligi uchun bizlar bu yerda multimedia qo'yib berganmiz. Davoshini ko'tarib ham, davoshini pasaytirib ham, muzikani o'tkazib ham, muzikani o'tkazib ham ketorasizlar. Fon ishlayapti. Qulayliklar barisini qilib berdik. Avtozapusk, cruise control, multimedialarini qo'yib berdik. Motion comfort bo'ldi. Hech qanday kamchilik bo'lmadi. Kondisionerlari ham, abagriflari ham hamma narsasi joy-joyida ishlayapti. Hech qanday bir defekt yo'q, nazar bir qo'shimcha bir ortiqcha bir nima bo'lib qolgan joy yo'q. Hamma narsasini inshaalloh akkuratni qilib bitirib berdik akamizni ishlarini. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qila olasizlar. Avtodiagnostika 990 ishlarini xudo xolasa qo'ldan kelgancha chiroyli qilib bitirib berishga harakat qilamiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.